Vazirlar Mahkemasi huzuridagi Qatag'on qurbonlari xotirasi davlat muzeyi va shahidlar xotirasi jamoat fondi bilan hamkorlikda Ozarbayjon va O'zbekiston xalqlarining Qatag'on fojiasi bir tarix bir taqdir mavzusida xalqaro konferensiya o'tkazildi. Ushbu tadbir Ozarbayjon madaniyati va adabiyoti kunlari doirasida bo'lib o'tdi. Anjumanda sobiq Sovet tuzumi davrida O'zbekiston va Ozarbayjonda amalga oshirilgan Qatag'on siyosati va uning har ikkala mamlakat xalqi uchun fojiali oqibatlari haqida so'z bordi. Bugungi kunda O'zbekiston va Ozarbayjonda o'z davrida nohaq Qatag'on qilingan insonlarning pok nomlarini oqlash, ularning xotiralarini abadiylashtirish borasida olib borilayotgan keng ko'lamli tadbirlar bo'yicha fikr almashildi. O'zbekistonda 10 mingdan ko'p. O'zbekistonda Qatag'on qurbonlarining soni 10 mingdan ortiq, Ozarbayjonda esa bu raqamlar bir necha bor ko'p. Biz buni millatni yo'q qilishga qaratilgan genotsidga tenglashtirsak bo'ladi. Ularning asosiy maqsadi ajdodlarimizni yo'q qilish edi. Bir o'ylab ko'ring, Qatag'on qilinganlar kim edi? Ular milliy g'oyasi, milliy shuuri bor insonlar. O'z millatining ustunlari, yetakchilari, madaniyat, adabiyot, ilm-fan sohasining yetuklari bo'lgan. Nega ularni yo'q qilishdi? Chunki o'sha paytdagi amaldagi hukumat millat yetakchilari, liderlarini bo'lishini istamagan. Biz Qatag'on qurbonlarini umuman tarixni unutishga yo'l qo'ymasligimiz kerak. Kelajak avlodlar, farzandlarimiz o'tmishning shunday og'ir, qora kunlarini bilishi lozim. Chunki ajdodlarimiz o'z millati, madaniyati, milliy g'oyasi, shuuri uchun sobiq Sovet tuzumining Qatag'oniga uchragan. Biz tarixdan dars olib, kelajakda bunday xatolar takrorlanmasligi uchun ham o'tmishni unutmasligimiz kerak. Men shu yerda turib aytmoqchimanki, ular maqsadlariga yetmadilar. Siz uddaladingiz. Biz esa unutmadik, unuttirmadik. Farzandlarimiz, avlodlarimiz ham hech qachon sizni unutmaydi. Sizni yaxshi ko'radi. Hamisha xotirangizni ardoqlab yashaydi. Ruhingiz shod bo'lsin. Sevecekler, saygı duyacaklar. Nur içinde yatın. Anjumanda Gidar Aliyev nomidagi Ozarbayjon madaniyat markazi direktori Samir Abbasov, O'zbekiston elektron ommaviy axborot vositalari milliy assotsiatsiyasi boshqaruv raisi Sherzodxon Qudratxo'ja va bir guruh ikki davlat tarixchi olimlari, akademiklar, Ozarbayjon-O'zbekiston parlamentlararo do'stlik guruhi a'zolari so'zga chiqdilar. Ular tarixning achchiq haqiqatlarini tilga olishdi. 20 yillik buxanka yedik, 70 yil. 5 yillik avtobusda 4 yillik trolleybus, 3 yillik tramvayda yurdik, doğru. Tekin uylarda belki yaşadık. Lekin bunga biz dahşatli haq to'ladik. Bitta odam aytamanmi? Bu Qodiriyni qonini to'ladik biz. Yana bitta odam aytaman. Bu fitratni qonini to'ladik. Tavallonni qonini to'pladik. Cho'lponni Munavvar qori Abdurashidov. Biz Abdulla Qodiriyni, men bobolarim bitta mahalladan bo'lgan Samarqand darvozasidan. Chakmon kiygan chiroyli, mo'ylovli, do'ppi kiygan o'zbek yigiti bo'lgan. Lekin turmaga kelganda uni sindirishgan. Uni qiynashgan, uni kechalar tergov qilishgan. Qodiriyning nima kuchi bo'lgan? Mana hozir ba'zi davlatlarda urush ketadi, avtomati bor, quroli bor, samolyoti bor. Qodiriyning armiyasi bo'lmagan. Qodiriyning bitta qalami bo'lgan. Mana stolda turibdi. Qalam, mudoqsiz sinadigan qalam. Lekin qalami kuchli bo'lgan. Va Qodiriyning milliy g'oyalari hech kimga yoqmagan. Eslatib o'tamiz, Ozarbayjon madaniyat markazi loyihasiga ko'ra Toshkent va Termiz shaharlarida Ozarbayjon madaniyati va adabiyoti kunlarini o'tkazish rejalashtirilgan. Bunga qadar mazkur tadbirlar Qoraqalpog'iston Respublikasi, Toshkent shahri, Farg'ona, Namangan, Sirdaryo, Xorazm va Samarqand viloyatlarida o'tkazilgan.